Inson yaralibdiki unga yashashdek ulug' ne'mat inom etilgan. Oramizda turli taqdirlar mujassam. Ular hayotida turli hodisalar sodir bo'ladi. Afsuski, shu voqealiklar ichida inson taqdirini butunlay o'zgartirib yuboruvchi oqibati mudhishlik bilan yakun topadiganlari ham yo'q emas. O'zbekiston aholisining soni 36,185,445 nafarni tashkil etadi. Ularning 17,940,744 nafari ayollardan iborat. Davlatimiz tomonidan ayollarni e'zozlash, hurmat ko'rsatish kabi qadriyatlar eng avvalo inson qadri uchun opa-singillarimizning shonini himoyalashga qaratilgani e'tiborli. Imkoniyatlar-ku har sohada. Lek shu imtiyozlardan to'g'ri foydalana olmay yoki qaysidir omillar tazyiqlar sabab opa-singillarimizni jinoyat yo'llariga kirib qolish holatlari ham kuzatilmoqda. Ming afsuski, ular orasida yoshlar ham, keksalar ham bor. Andijon viloyati hududida 1,627,572 nafar ayollar istiqomat qiladi. Demak, 2023 yilni 3 oyi mobaynida Andijon viloyatida ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarning soni 138 tani tashkil etadi. Bu 2022 yilni 3 oyiga nisbatan, demak 5.4% yoki 4 nafarga kamayganligi kuzatilgan. Demak, jinoyatlarning turlari bo'yicha tahlil etadigan bo'lsak, 2023 yilni 3 oyi davomida giyohvandlik moddalari bilan bog'liq jinoyatlar 3 tani tashkil etadi. Bundan og'ir tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar 3 tani, talonchilik bilan hamda bosqinchilik jinoyatlari bilan bog'liq jinoyatlar 1 tani, o'g'irlik jinoyatlari 14 tani, firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar 23 tani, tovlamachilik hamda bezorlik bilan bog'liq jinoyatlar 1 tani hamda boshqa jinoyatlar 91 tani tashkil etadi. Demak, mana shu ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarni biz sodir etiladigan hamda aniqlanadigan jinoyatlar toifasiga kirish kirmasligi nuqtai nazaridan tahlil etadigan bo'lsak, demak shundan 33 tasi mahallada sodir etiladigan jinoyatlar toifasiga kiradi. Shundan 35 tasi aniqlangan jinoyat hisoblanib, shundan 70 tasi boshqa jinoyatlar hisoblanadi. Demak, mana shu 196 nafar ayolni bandligi bo'yicha tahlil o'tkazadigan bo'lsak, demak, bularning 80 nafari uy bekalari hisoblanadi va 21 nafari o'zini o'zi band qilgan, 17 nafari ishsizlar, 28 nafari sog'liqni saqlash tizimida ishlovchi ayollar, xalq ta'limi tizimida ishlovchi ayollar 10 nafar, maktabgacha ta'lim tizimida ishlovchi 2 nafar, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tizimida ishlovchi 4 nafar, oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimlarida ishlovchi 2 nafar ayollar tomonidan jinoyatlar sodir etilgan va bundan boshqa tizimlarda korxona, muassasa, tashkilotlar ishlovchi ayollar esa 29 nafarni tashkil etadi. Albatta, har bir jinoyat o'z-o'zidan sodir etilmaydi. Shu sababli biz ayollar tomonidan 2023 yilning 3 oyi mobaynida sodir etilgan 138 ta jinoyatlarni kelib chiqish sabablarini o'rganganimizda, shundan 91 nafari yengil daromad topish ilinjida, 6 tasi esa murosasi kelishmaganligi sababli, 6 nafari ishsizlik sababli, 6 nafari oilaviy nizo oqibatida, 12 nafari eski adovat zamirida, 9 nafari esa boshqa sabablarga ko'ra jinoyat sodir etganligi aniqlangan. Men tibbiyot bilim yurtini bitirganimdan so'ng mahallamizga turmushga chiqqanman, kelin bo'lib tushganman. Kelin bo'lib tushgan uyim o'rta hol oila bo'lgan. Turmush o'rtog'im 40 yoshli bilan shug'ullanardi, haydovchilik bilan. Shu sababli ozgina moddiy yetishmovchilik bo'lgan. Shunda shaharda shifoxonalardan biriga hamshira bo'lib ishga kirdim. Hamshira bo'lib ishga kirgan joyimda farrosh kerak bo'lgan. Shunda farrosh bo'lib ishga kiruvchi ayollardan biriga aytganman, men yordam beraman senga, lekin buni evaziga menga pul kerak, pul berasan deganman va shunda 260 dollar olganman. Olib bo'lim boshlig'imizga berayotgan vaqtimda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tadbirda qo'lga tushganman. Bu umuman inkor etib bo'lmaydigan holat. Men u paytda homilador bo'lganman. Homiladorligim sababli
qamoq jazosining o'rniga 2 yil ozodlikni cheklash jazosi berilgan. Shu qilgan jinoyatimni eshitgandan so'ng keyin erim ajrashaman, yashamayman deb turib olgan, hatto homiladorligimga ham qaramagan. Menga boshida oddiy holat deb tuyulgan, nafsim qurboniga aylanganman. Oxirini o'ylamaganman u paytda. Hozir qilgan ishimdan pushaymonman. Ushbu 260 dollar olganim oilam tinchligiga, bolamni dadasiz o'tishiga arzimaydi. Men qilgan ishimdan pushaymonman judayam. İki nafar farzandim bor. Hozirda turmush o'rtog'im bilan ajrashganman. O'rtog'imdan pul olib turib, senga 2 yil davomida qaytarib beraman deb oilamga yordam dedimda dükkan açtım, yana ham katta ettirdim. Yana uni pul kelib mendan so'radi. Mendan so'raganda men uni ishonchiga kirib, unda pul borligini bilib, menga pulini berib turgan. Men senga 2 yil davomida beraman deb uni aldab pulini oldim. Meni dükkanım kattalashdi, undan sari mol mulkim ko'paydi. Uy soldim, mashina oldim. Şuna kalıp onun pulunu bir iş tolamadım. Pulun köpeği gel sarı, onun pulunu kayıtı bir iş tolamadım. Ben o pulunu sorup kese, pulunu bir iş tolamadım. Ben mal mülküm köpeği gel sarı, nafsın kurbanı ki aylanıp borurdum. Kegin pulunu bir iş tolamadım. Bu gendim sarı, yana bu iş toladım. Oylamda maşını aldım, üylerimi doğruladım. Yana so'rab kelsa, yana hozir bu savdoim o'xshamayapti deb uni aldab boraverdim. Berishim kerakligini bilib turib, o'rtog'imni aldab bordim. Vijdonim qiylanmadi. Men o'rtog'imni aldab borib, so'rab kelsa, savdoim o'xshamayapti, o'xshamayapti deb unga pulni berishni xolamadim. Xolamaganim uchun o'rtog'im ham meni ichki ishlarga ariza qilib tashadi. Shunda 168 modda bilan ozodlikdan mahrum qilindim. Menga o'xshab nafs qurboni bo'lgan ayollardan bu yo'lga kirmasini, bunday yo'llar qilmasini, nafsini quliga aylanmasini so'rayman. Farzandlarimga onasi qamalib chiqqan degan nom olib berdim. Men qilgan ishimdan afsusdaman. Mana hozir men sizlarga 2023 yılda 3 ayı davomida Andijon viloyatida ayollar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlar tahlili haqida ma'lumot berdim. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, mana shu 3 ay davomida ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar 4%ga yoki 5.4%ga kamaygan. Albatta, bevosita huquq buzarliklar profilaktikasi, uni oldini olish bilan jinoyatchilikka barham berish, ta'zi va zo'ravonlikni oldini olish bilan shug'ullanadigan organ xodimasi sifatida men ayollar tomonidan sodir etiladigan jinoyatlar kamaysa, ham ayol sifatida, ham rahbar sifatida o'zimda katta xursandchilik hissini tuyaman. Chunki raqamlar bu yil oxiriga kelib yana ortishi mumkin. Lekin men istardimki, ayol tomonidan umuman jinoyat sodir etilmasa. Men o'z ish faoliyatim davomida turlicha taqdirlar egalari bilan, turli ayollar bilan suhbatlashishimga to'g'ri kelgan. Hech bir ayol o'zidan o'zi jinoyat sodir etmaydi. Unga qaysidir shu hayot jarayonida qanaqadir omillar, to'siqlar yuzaga keladiki, ayol mana shu jinoyatni sodir etishga o'z-o'zidan majbur bo'lib qoladi. Endi bitta ayolda jinoyat sodir etishi bu nainki uni, balki butun bir oila a'zolarini, uni turmush o'rtog'i, ota-onasi, yaqin qarindoshlari, eng asosiysi farzandlarini ham hayoti, taqdiri butunlay boshqa o'zanga ketishida katta omil bo'lib xizmat qiladi. Shuning uchun ham har qanday ayol jinoyat sodir etishidan avval birinchi navbatda o'zini emas, balki farzandlarini, o'z butun umrini, hayotini bag'ishlagan farzandlarini taqdirini o'ylagan holda harakat qilganda maqsadga muvofiq bo'lardi.
Masalan, fohishalik bilan shug'ullanadigan yoki qo'shmaxona tashkil etgan ayollarimiz bor. Lekin mana shunday ayollarni sodir etgan jinoyatlarni tahlil qilish mobaynida ular bilan o'zaro suhbatlashish jarayonlarida mana shu ayollar kerak bo'lsa, o'sha turmushi o'rtog'i bilan ajrashganligi, turmush o'rtog'i ularni moddiy jihatdan ta'minlanmaganligi sababli qiynalib qolganligi yoki farzandlarini qornini to'ydirish uchun yoki ustini but qilish uchun ham mana shunday jirkand ishlarga tayyor bo'lganligi odamga juda ham alam qiladi. Bu bir toifa ayollar, lekin boshqa bir toifa ayollarimiz ham bor. Mana shunday fohishalik bilan shug'ullanishdi yoki qo'shmachilik bilan shug'ullanishdi o'ziga kasb qilib olgan ayollarimiz ham bor. Masalan, o'zim ham shu Oltinko'l tumanida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida ishlagan paytimda jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudlaridan aynan fohishalik bilan shug'ullanganligi tufayli jarima jazosi tayinlanib bizga taqdimnoma orqali yuborilgan qizlar bilan shug'ullanishimga to'g'ri kelgan. Mana shunday qizlarni yashash xonadonlariga borib, ularni ota-onalar bilan suhbatlashganimda, ota-onalar o'sha qizlardan voz kechganliklari, demak shunday jamiyatga mos kelmagan, g'ayri-ijtimoiy xulq-atvor egasi bo'lganligi sababli ham aksariyat ota-onalar bunday farzandlaridan voz kechadilar. Albatta, men o'ylaymanki, voz kechish bilan baribir ota-ona o'zini zimmasidagi majburiyatni, burchni hech qachon yelkasidan soqit qila olmaydi. Ota-ona buni oq qilgandan keyin albatta o'sha qizlar hech qachon yaxshi yo'ldan bormaydi deb hisoblayman. Chunki aynan shunaqa paytlarda ota-onani, yaqin qarindoshlarni ko'magi, uni to'g'ri yo'lga qaytarilishi mana shu qizni taqdirida muhim rol o'ynashi mumkin. Lekin ota-ona o'zini zimmasidagi majburiyatni yelkasidan soqit qilgani holda shu bilan mana shu qizga taqdiriga nisbatan befarqligini namoyon qildimi? Bu albatta bu nainki ularni, bu jamiyatni ham fojiasi hisoblanadi. Masalan, jinoyat sodir etgan ayollar bo'yicha tahlil o'tkazganimda aksariyati shu firibgarlik jinoyatini sodir etgan ayollar borligi juda ham achinarli holat. Chunki firibgarlik jinoyati bu o'zgani mulkini aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zgani mulkini qo'lga kiritish jinoyati hisoblanadi. Demak, bunaqa holatlarda ayol kishi peshona teri bilan mehnat qilib daromad topishda emas, balki o'zgalarning hisobidan boyishni o'zining oldiga maqsad qilib qolgan ayollarimiz ham topiladi. Biz bunday ayollarni sen jinoyat sodir etding, sen masalan ozodlikdan mahrum qilinding yoki jazoni ijro etish muassasasidan qaytib kelding deb, agar uni ko'kragidan itaradigan bo'lsak, unga nisbatan ijtimoiy moslashtirish, ijtimoiy o'sha reabilitatsiya qilish choralarini tatbiq etmaydigan bo'lsak, bunda ayollar takror va takror jinoyat sodir etaveradilar. Demak, bulardan xavfli retsidivistlar, o'ta xavfli retsidivist ayollar yetishib chiqadi. Shuning uchun biz har bitta ayolni o'sha nima sababdan jinoyat sodir etganligini individual tarzda aniqlab, o'sha aynan nima sababdan jinoyat sodir etganligi bo'yicha kerakli chora-tadbirlarni qo'llashimiz lozim bo'ladi. Masalan, aksariyat ayollarimiz uyda o'tirganligi sababli, biron bir ish bilan shug'ullanmaganligi sababli o'sha firibgarlik jinoyatini sodir etishga moyil hisoblanadilar. Ayol zoti bir xilqatki, uning o'rni bugun jamiyatda ham, oilada ham oshib bormoqda. Ayol nomiga dog' tushiruvchi, bu illatlar domiga tushib qolgan yuqoridagi kabi opa-singillarimizning xatti-harakatlarini aslida hech bir sifat bilan oqlab bo'lmas. Yaxshiyamki, davlat rahbari o'z xalqini suygan, ularning hech birini unutmagan inson. Muhtaram prezidentimizning kuchli irodasiga ko'ra o'z tashabbusi bilan amalga oshirilgan mehr operatsiyasi olamshumul voqealik bo'ldi aslida. O'z yurtidan o'zga yurtlarga va yana jangarilik harakatlariga qo'shilib qolgan vatandoshlarimizning juda ham ko'pi o'z vataniga qaytarildilar. Yurt ostonasiga yana qayta kelish esa ular uchun bir tush edi. Mana biz
aynan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi sifatida aynan mehr dasturi orqali o'sha Suriyadan va boshqa mamlakatlardan olib kelingan ayollar bilan ko'plab suhbatlar qurganmiz. Hozir ham ularda yashash xonadonlariga borib, ularda oilaviy sharoitlar bilan tanishib, qo'limizdan kelgan o'sha ijtimoiy, huquqiy, psixologik yordamlarni ko'rsatib kelyapmiz. Mana shu suhbatlar jarayonida davlatimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatni naqadar oqilona va to'g'ri ekanligiga men juda ko'p marotaba amin bo'lganman. Chunki har bitta fuqaro O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olganidan keyin aynan qaysi fuqarolikka mansub bo'ladigan bo'lsa, shu davlat qaysi hududda yashashidan qat'iy nazar, qaysi respublikada, qaysi mintaqada yashashidan qat'iy nazar, mana shu fuqaroni huquqlari, erkinliklari va qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilish nuqtai nazaridan har qanday chora-tadbirlarni ko'rishi shart etib belgilangan. Shu nuqtai nazardan ham o'sha O'zbekiston Respublikasining fuqarolari boshqa davlatlarga borib, noto'g'ri siyosat orqali, noto'g'ri fikrlash orqali mana shu davlatlarga borib, qiynalib, o'sha yerlarda azob chekib, oxir-oqibatda o'sha ayni haqiqatni anglab yetganlaridan keyin ham o'zlarini vatanlariga qayta olmayotganliklari bu juda ham achinarli holat. Albatta, bu borada davlatimiz rahbari katta tashabbus ko'rsatib, aynan shu ayollarni va voyaga yetmaganlarni O'zbekiston Respublikasiga qaytarish bo'yicha juda ham shu oqlona siyosat olib borgan deb hisoblayman. Mana shu vatanni qadrini qachonki vatandan ketmaguningcha tushunib yetmaysan degan so'zlarni men mana shu ayollar bilan suhbatlashganimda, ular o'sha samolyotdan tushgandan keyin vatanni tuprog'ini o'sha tiz cho'kib o'pganlarida juda ham teran anglab yetganman. Albatta, har bitta odam hayotda yanglishishi mumkin, adashishi mumkin. Qaytarish barobarida bularga o'sha davlat tomonidan kerakli moddiy yordam paketlari berilgan, ularning fuqarolik pasportlari, farzandlarini tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari ham tiklab berilgan va bundan tashqari ularga hukumatimiz tomonidan kerakli huquqiy, ijtimoiy, psixologik yordamlar ko'rsatilgan. Qozog'iston eliga bo'lib 4 yil davomida ishlaganman. Orada uyimga kelib ketardim. Ijtimoiy tarmoqlar orqali bir odam inson bilan tanishib qolganman. U inson bilan avvaliga oddiy yuzaki gaplashganman. Keyin u din to'g'risida gapira boshlagan. O'zini Turkiyadaman deb aytgan birinchi. Keyin masalan yaqindan tanishganimizda o'zini Iroq davlati deganligini aytgan va meni ham u yerga borishimni xohlaysizmi deb so'raganda u yoqqa ketish maqsad uyg'ongan o'zimi oyligi maoshimni to'plab turib, 2 oyligini bir qilib Qozog'istondan Qirg'izistonga o'tib, Qirg'izistondan keyin Turkiya samolyotiga o'tirib u yoqqa borganman. U yerda men tanishgan odamda tanishlari bo'lgan, u yoqqa jo'nay kirgizib yuborgan, u yoqqa o'tkazib yuboradigan tanishlari bo'lgan. O'sha odam kutib olib, meni Suriyaga o'tkazib yuborgan. 15-yil yilda nikoh o'qitganimizdan keyin men u inson bilan 7 oy mobaynida o'sha Iroq davlatining qishlog'ida birga yashaganmiz. 7 oy mobaynida yashaganimizdan keyin erim jangga chiqardi, men faqat uyda o'tirardim. Bir hafta jangda bo'lsa, bir hafta uyda bo'lardi. Shunaqa shu tarzda yashaganmiz. 7 oydan keyin jangga ketganida, mashinada ketayotganida osmonda samolyot raketa tashlagan va erim turgan mashinaga tushgan. U yerda erim vafot etgan. Shu yonidagi sheriklar ko'rganlari shunaqa xabar olib kelishgan. Men erim vafot etganda men homilador edim. Tonam bilmagan, u yoqqa ketishim meni Qozog'istonda ishlayapti deb o'ylashgan. Shunda men ketganman. Uydagilarim bilan umuman aloqa qilmaganman. Telefonda, SMSda umuman. Turmush o'rtog'im vafot etganidan keyin o'sha farzandli bo'lganman.
orada 5 ay vaqt o'tgandan keyin hop, keyin qizim 1 yosh bo'lguncha men faqat ayollar maqorida yashaganman. Ayollar maqorida, masalan 20 ta, 30 ta, undan ham ko'proq ayollarda bitta katta xonadonga joylanardi. O'sha yerda faqat ayollar, eri yo'q ayollar, bevalar yashashgan. Ularda xarajati, ehtiyojini, masalan, ularga beriktirilgan insonlar bo'lgan, oilalar bo'lgan, masalan, bitta yoki ikkita er-xotinni o'sha maqorga, maqor deb ataladi u yerda. 1 yoshga to'lganda men ikkinchi marta turmushga chiqqanman. Maqordaligimda qaytishga harakat bo'lgan menda. Qano ketmoqchi bo'lib, masalan, yo'l istasiz, u yerda qaytib ketishga umuman yo'l yo'q bo'lgan. Masalan, Suriyaga yoki Iroqda chegarasidan o'tganingizdan keyin, masalan, Turkiyaga qaytib o'tmoqchi bo'lganingizda, o'sha chegarada o'sha biz men borgan joyni odamlari otib yuborar. Juda ko'pchilikda eshitganmiz. O'sha maqorda turib, balonchi chiqib ketmoqchi bo'lganda, chegarada otishib yuboribdi. O'sha yerda o'libdi, vafot etibdi degan narsalar eshitganman, lekin chiqmoqchi bo'lib harakat qilganman. Men mehr operatsiyasi orqali bu narsaga men ishongim kelmasdi. Qayta yana O'zbekistonga qaytib kelaman degan narsaga xuddi tushga o'xshardi. Qaytib kelishni xohlardim, lekin tasavvur qila olmasdim-da. Lekin shu mehr operatsiyasi orqali men qayta O'zbekistonga olib kelindim. Olib kelinganda ham to'g'risi tushga o'xshar, umuman ishonmaganman. Avvaliga sekin-sekin, keyin ko'nikdim bu narsaga. Ishona boshladim, masalan, O'zbekistonga samolyotdan tushganimdan keyin ishona boshladim. Avvaliga ham xuddi tushga o'xshardi-da. Nima deydi? Xuddi uyg'onib ketasiz-u, yana o'sha narsa takrorlanib davom etaveradi. Xuddi davom etib ketadigandek tuyulganda. Lekin men bitta narsadan xursandman. Farzandim u yoqda voyaga yetmadi, u yoqda tili chiqmadi. Shu yerda ulg'ayapti, shu yerda tili chiqib, shu xuddi shu yerda aqlini tanigungacha men shu yerga qaytib kelganimdan xursandman. Shu mehr operatsiyasi orqali olib kelinganimdan keyin meni umuman pasport, farzandlarimda umuman metrika degan narsa umuman bo'lmagan, hech qanaqa hujjat, boshqa olib kelmaganmiz. Kelganimizdan keyin hukumatimiz bizga pasport qayta berildi, tiklatildi. Farzandlarimga metrika berildi. Boshqa moddiy, ma'naviy tomonlama yordamlar berildi. Tibbiy tomonlama ko'maklar berildi. Bulardan men juda minnatdorman. Men shu xatoni qildim, o'zim bildim. Shu narsa juda katta gunoh va farzandlarim orasida oldida ham aybdorman men. Masalan, ota-onam, yaqinlarim, umuman davlat oldi, vatan oldida ham o'zimni aybdor his qilib yashash juda qiyin. Shunday bo'lsa-da, meni kechirib, shu yerga qaytarib, yana jamiyatga qo'shilib ketishimga shuncha yordam, shuncha harakatlar qilindi. Ulardan men juda ham xursandman. Avvallari davlat, jamiyat, keyin inson prinsip asosida ish olib borilgan bo'lsa, bugungi kunda birinchi navbatda insonning qadr qimmati, uning shani va keyingi o'rinlarda davlat manfaatlari tamoyil asosida ish olib borilyapti. Albatta, bu O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan olib borilayotgan o'sha oqilona to'g'ri siyosatni mahsuli deb hisoblayman. Chunki fuqaro qachon o'zini inson sifatida ko'radi? Qachonki uni huquqlari, manfaatlari, erkinliklari to'liq namoyon bo'lgan mamlakatdagina va shu huquqlari va o'sha majburiyatlarini emin erkin tarzda amalga oshiradigan mamlakatdagina inson o'zini hur va ozod deb hisoblaydi. Shuning uchun ham hozirda hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan har qanday tizimlarda olib borilayotgan siyosatlar bitta maqsadni ko'zlaydi.
Faqat insonning qadri, uning sha'ni qadr qimmati kamsitilmasligi va uni o'zini inson sifatida o'sha ko'ra olishi uchun amalga oshiryapti deb hisoblayman. Ayol nozik xilqat, oila chiroqi. Shu bois ham azal-azaldan ayol zotiga yuksak ehtirom ko'rsatib kelingan. Bugungi ko'rsatuvimizning tahlillari esa ana shu nomga dog' tushirgan, jinoyat yo'liga kirib qolgan ayollarimizning taqdirlari haqida bo'ldi. Opa-singillarimizning ulug'lanishining yana bir boisi hayot davomchisi ekanligidir. Umid qilamizki, ayollar ham ushbu nomga munosib bo'lib, kelajak avlod tarbiyasida namuna bo'la olishadi.